Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Qashqadaryo viloyati Nishon tumani yoshlar diyori mahallasidaman. Bir opamizga 3 kvadrat chuvalchang olib keldik. 32 kvadrat uni joy qilganmiz. Xudoga shukr, hammasi joyida. Opa zichlikni ko'rdingiz, to'g'rimi? Zichlikni ko'rdingiz? Rozimisiz? Beradigan pulingizga opa. Ko'nglingizdagida zichlik kelibdimi? Xabarchilik yo'qmi? Yo'q, bo'lasiz. Shu shohanni bir qo'lingizga uzatib o'ringlar. Mana zichlik. Opa ko'nglingizdagida rozi. Videoda ko'rganingizda yukmikan, xafachiligim? Yo'q, yo'q. Rozi. Opamiz bilan bitta o'rtadagi joylari qolgan, hozir mana shu yerga shunday go'ng men kelishimga uspet qilmayaptilar. Hozir go'ngni yoyarlardan shu ikki chekkada ikkita karobkasi qoldi. O'sha karobkani yoyaveradilar, qolganini yoyib chiqding. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang. Sog' bo'lamiz.